Salom do'stlar, 12-chi kanal efirda. Bilasizki, g'arb mamlakatlarining aksariyatida barcha yoqimsiz ishlar uchun Rossiyani ayblash odati mavjud. Yaqindagina ana shu sabablar orasiga yana bittasi kelib qo'shildi. Moliya bozoridagi asosiy ma'lumotlarni yetkazish bilan shug'ullanuvchi Bloomberg nashri o'sib borayotgan tendensiyalar haqida so'z yuritar ekan, Sharqiy Yevropaning aksariyat mamlakatlari o'zlarining oltin zaxiralarini Buyuk Britaniyadan olib chiqib ketishga ariza berganlarini ma'lum qildi. Oltinlar bir necha 10 yillardan beri aynan mana shu o'lkada saqlanib kelgan. Amerika jurnalistlarining fikriga ko'ra, bu narsa xalqaro iqtisodiyot tizimi xavfsizligi va barqarorligiga bevosita tahdid qiladi. Bu esa o'z navbatida xalqaro valyuta hisoblanmish AQSh dollari barqarorligiga ham zarar yetkazadi. Kutilayotgan barcha halokatlarning bosh sababchisi sifatida esa Rossiyaning aniq ko'rsatilgani ham hayratlanarli emas. Go'yoki aynan Rossiya Federatsiyasi AQSh hududidagi oltinlarni olib chiqib ketgan holda mamlakatning oltin aktivlari joyini o'zgartirish harakatlari trendini boshlab berganmish. Aytish kerakki, britaniyaliklarning o'zlari bu narsaga o'ta sokinlik bilan munosabat bildirganlar. Nashr tomonidan ko'tarilgan shov-shuv esa aslida ingliz emas, Amerika banklari himoyasiga qaratilgan edi. U yaqin kunlarga qadar o'zining hududida 60 dan ortiq mamlakatlarning oltin zaxiralarini saqlab kelgan. Aslida amerikaliklarning bundan tashvishga tushishlari uchun yetarlicha sabablar ham bor. Davlatning oltin zaxirasini AQSh Federal Zaxira Bankida saqlash ko'p yillik an'ana sanalib, oxirgi yillar ichida ushbu odat bir necha bor buzilgani ham ta'kidlash joiz. O'tgan yili Turkiya o'z oltinlarini AQSh hududidan olib chiqib ketgan. Keyinchalik Germaniya va Niderlandiya ham aynan mana shunday yo'l tutishga qaror qildilar. Endi esa Italiya ham xuddi shu yo'ldan yurishni ko'zlab turibdi. Nima uchun mamlakatlar o'zining oltin aktivlarini aynan AQSh hududida saqlaydi va bu holatni keskin ravishda o'zgarishiga sabab bo'lgan narsa nima ekanligini bilishni istasangiz, videorolikni oxiriga qadar tomosha qiling. Undan avval esa kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Avvaliga davlatlar o'z oltinlarini davlatlari hududida emas, Manhattanda saqlashlari barchaga foydali bo'lib ko'ringan. Birinchi jahon urushidan keyin ko'plab mamlakatlar o'z zaxiralarining xavfsiz holatda turishini istaganlar va ehtimoliy mojaro o'choqlaridan anchagina uzoqda joylashgan mamlakat bo'lmish AQShga oltinlarini topshirishga qaror qilishgan. Bundan tashqari, oltin oldi-sotdisi amalga oshiriladigan asosiy xalqaro birja bugungi kunga qadar Nyu-Yorkda joylashgan. Mahsulotni kelishuvlar amalga oshiriladigan hududga yaqin joyda saqlash ham mutlaqo mantiqiy qarordir. Zotdan katta miqdordagi oltinni bir joydan ikkinchi joyga olib borish katta xarajatlarga sabab bo'ladi. Sug'urta kompaniyalari esa sariq metall yuklarini xavfli mahsulot deya ataydilar. Shu sababli ular tomonidan ko'rsatilajak summalar eng boy mamlakatlarni ham hayrat domiga tushiradi. Amerika tomonidan taklif qilingan variant esa keraksiz xarajatlar va tavakkal qilish xavfidan barchani xalos qilgan. Oltin savdosiga doir kelishuv amalga oshirilganidan keyin tomonlar shunchaki hujjatlar to'plamini o'zaro almashib qo'yganlar xolos. Qimmatbaho metal esa bitta katakdan ikkinchisiga o'tkazib qo'yilavergan. Bir so'z bilan aytganda, oltinlarni AQShda saqlash barcha muammolarni hal qiluvchi mukammal yechim kabi edi. Ammo mana shu yerda kutilmagan jihatlar yuzaga chiqadi. Aniqlanishicha, Amerika oltinlarni ularning o'z egalariga qaytarish niyatida emas. Bu kabi birinchi holat 1967-yilda sodir bo'lgan. O'sha vaqtlarda Germaniya Milliy banki raisi lavozimida bo'lgan Karl Blessing AQShga qog'oz ko'rinishidagi dollarni oltinga almashtirishni so'rab xat yuboradi. Aytish kerakki, o'sha vaqtlarda AQSh va Germaniya o'rtasidagi Bretton Woods kelishuvi imzolangandi. Unga ko'ra, Amerika dollari oltinning xalqaro ekvivalenti sifatida tan olingan. AQSh esa xalqaro oltinlarni saqlovchi sifatida qog'oz pullarni qimmatbaho metalga hech bir so'zsiz almashtirib berishi kerak bo'lgan. Buning uchun aniq bir qiymat belgilangan. 1 uns oltin 35 dollarga teng bo'lgan. Ammo aniq belgilangan me'yor va qoidalar mavjud bo'lishiga qaramay, Amerika germaniyalik bankirga rad javobini beradi. Quyma oltinlar o'rniga esa Amerika qo'shinlari Germaniyani Sovet qo'shinlari hujumidan himoya qilishi kafolatini taklif qilgan. Germaniya bunday taklifga rozi bo'lishdan o'ziga biror chora topa olmagan. Bundan tashqari o'sha vaqtlarda Fransiya prezidenti General de Gaulle bilan bog'liq hodisani ham ko'pchilik bilardi.
O'z vaqtida Sharl de Gol Amerikaning qarshiligiga qaramay dollarlarni quyma oltinlarga almashtirib olgan. Buni Bretton Woods kelishuvida ko'rsatilgan narxlar asosida amalga oshirgan. 1965-yilda de Gol AQSh qirg'oqlarida dollar bilan to'ldirilgan harbiy kema jo'natgan. Amerika esa ularni almashtirib berishga majbur bo'lib qolgan. Bir qarashda fransuz generali Amerika ustidan o'ziga xos g'alaba qozongan edi. Ammo uni oldinda kutilmagan hodisalar qarshi olgan. Tez orada Fransiyada talabalar orasida ommaviy tartibsizliklar kelib chiqqan. Oqibatda Sharl de Gol davlat rahbari vazifasidan iste'foga chiqqan. Garchi aniq va oshkora dalillar mavjud bo'lmasa ham, fransuzlar tomonidan amalga oshirilgan ushbu tartibsizliklari olov ustiga AQSh moy sepib turgani ko'pchilikka ravshan. Shu tariqa Washington bugun dunyoda kelishuv o'z yo'liga ekani, oltinlarni Amerika hududidan olib chiqib ketish yaxshi g'oya emasligi. Bu esa ana shunday ishni boshlagan odam uchun juda ham qimmatga tushishini ko'rsatib qo'ygan. 1960-yillardagi gap valyutani bir tomon uchun foydasiz tarzda oltinga almashtirish haqida borgan bo'lsa, bugungi kunga kelib Oq uy ayrim mamlakatlarga quyma oltinlarni qaytarishdan ochiqchasiga bosh tortmoqda. Venesuela oltin zaxirasi bilan bog'liq bo'lgan holat buning yaqqol misoli sanaladi. Mamlakat prezidenti Hugo Chavez oltinlarni ortga qaytarib olmoqchi bo'lgan. Davlatga tegishli bo'lgan 160 tonna oltinning barchasini Amerika hududidan chiqarib ortga qaytarishni talab qilgan. Chavezning fikriga ko'ra, ana shu quyma oltinlar Washington va Caracas o'rtasidagi keskin aloqalarning asiriga aylanib qolishi mumkin edi. Oradan 6 yil vaqt o'tib, uning aytganlari amalga oshdi. O'tgan yilning oktyabr-noyabr oylarida Angliya banki Venesuelaga 1.2 milliard dollarlik qiymatga ega bo'lgan oltinni qaytarib berishga to'sqinlik qildi. Bloomberg nashrining xabar berishicha, ushbu qaror ortida ham aynan Washingtonning o'zi turibdi. Bundan tashqari 50 yildan beri Federal zaxira bankida saqlanayotgan oltinlar bo'yicha mustaqillik auditorlik tekshiruvlari o'tkazilmagani ham odamlar orasida shubha uyg'otadi. Boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak, oltinlar faqatgina qog'ozlarda mavjud, ularning haqiqiysini esa hech kim o'z ko'zlari bilan ko'rmagan. Aynan shu sababli ham odamlar orasida AQSh boshqalarining oltinlarini o'z manfaatlari uchun ishlatishi, ularni banklarga ijaraga berishi va qimmatbaho metal qiymatini nazorat qilish maqsadida bozorga chiqarishi haqidagi mish-mishlar paydo bo'lgan. Shu sababli keskin va haqli bir savol paydo bo'ladi. Washington o'ziga tegishli bo'lmagan oltinlarni istalgan vaqtda egasiga qaytarib bera oladimi? Amerika bunga aniq javob bermagani uchun ham aksariyat mamlakatlar tavakkal qilmagan holatda oltinlarni o'z uylariga qaytarib olib kelishga harakat qilmoqdalar. Oqibatda quyma oltinlar Amerikadan birin-ketin chiqib ketyapti. Buning sabablari esa juda oddiy. Narxlarning o'sishi, yevro va boshqa valyutalarga nisbatan ko'rsatilayotgan bosim, geosiyosiy xavfning kuchayib borishi, Washington tomonidan butun dunyoga qarshi boshlangan savdo urushlari shular jumlasidandir. Shu bilan birga global iqtisodiyot dollarga qaramlikdan ham qutulmoqchi. Oltin esa mamlakatlarni inqiroz va iqtisodiy silkinishlardan ishonchli tarzda himoyalaydi. Mamlakatlar AQShga ortiq ishonmay ham qo'yganlar. Iqtisodiy bosimga duchor bo'lib borayotgan Amerika kun kelib o'ziga xush kelmay qolgan mamlakat aktivlarini muzlatib qo'yishi ham hech gap emas. Shunday ekan, ushbu masalada Rossiyani ayblash butunlay xato fikr bo'ladi, yana bilmadim. Balki o'g'rini ushla deya eng baland ovozda baqirayotgan insonning o'zi o'g'ri bo'lib chiqadi degan gap haqiqatga yaqindir. Rossiya esa bu borada ishonchli yo'ldan borishga qaror qilgan. U keskin vaziyatlarda o'z oltinlarini qaytarib olish uchun AQShning oyoqlari ostiga yiqilish kerak bo'lishini avvaldan ko'ra bildi. Shu sababli ham Rossiya o'z oltinlarini AQSh hududida saqlamaydi. Ayni vaqtda Rossiya Federatsiyasining oltin zaxirasi 2252 tonnani tashkil qiladi. Aytish kerakki, bu o'tgan yilgi ko'rsatkichlardan anchagina katta natija. Oltin zaxirasining 3dan 2 qismi Rossiya Federatsiyasi Markaziy bankining asosiy omborida saqlanadi. U Moskva shahrida joylashgan bo'lib, maydon kattaligi 17 ming kvadrat metrga teng. Binoning 1,5 kvadrat metrli hududi oltinlarni saqlash uchun ajratilgan.
zaxira oltinlarining qolgan qismi esa Sankt-Peterburg va Yekaterinburg shaharlariga yuborilgan. Shuni unutmaslik kerakki, AQSh oltinlardan ham mamlakatlarni shantaj qilish maqsadida foydalanadi. Rossiya esa AQSh davlat qarzining 90 milliard dollarlik obligatsiyalariga ega. Shu sababli ham ularni istalgan vaqtda qaytarishni so'rashga haqqi bor. Buni esa dollar bilan emas, oltin bilan ham amalga oshirishi mumkin. Shuni ham aytish kerakki, begona mamlakat qanchalar chiroyli va'dalar bermasin, siyosat olamidagi do'stlik tushunchasiga hech qachon to'liq ishonib qolish yaramaydi. Sizning bu boradagi fikringiz qanday do'stlar? Fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Omon bo'ling.